$1000, $1,500 pul beraman deb polirovkani o'rganaman deyotganlar juda ham ko'p, lekin men u narsalarga qiziqmayapman. Men sizlarga, meni kuzatuvchim bo'lganinglar uchun men sizlarga bu narsani tekinga o'rgataman. Shu paytgacha ximchiskani deyarli hammaga o'rgatdik. Endi gal polirovkaga. Faqat obunani bosib, like bosib tursanglar bo'ldi. Xo'p, gap ko'paytirmaymiz. Hozir qiladigan ishimiz sizga uyingizda qanaqa qilib polirovkani qilasiz. Mana hozir mana bunaqa mex olasizlar. Bu 100 ming so'm atrofida turadi. Mashinka 1 million so'm atrofida sotib olsanglar bo'ladi. Xo'p, H9 Koch firmasidan polirovkani tanlab olasizlar. Xo'p, mana bunda mana shunaqa qilib qo'yib chiqamiz. 3 marta birinchi скоростьga qo'yamiz. Birinchisini aylantiramiz, keyin ikkinchi скоростьda xuddi shunaqa qilib, keyin uchinchi скоростьda xuddi shunaqa qilib. Oldin mana bunaqa qilib yurg'izib olamizda, ilk birinchi скоростьda mana bunaqa qilib ketaveramiz. Keyin mana bunaqa rax kelganida mana bu yerda raxlari bor. Ochib yubormaslik uchun mana bu yoqdan yurg'izasiz. Keyin mana bu yoqdan yurg'izasiz mana. Вот mana. Xo'p, birinchisini bo'ldik. Endi ikkinchi скоростьda. Mana shu birinchi скоростьda, ikkinchi скоростьda, uchinchi скоростьda ishlasanglar, mashinani kuydirib qo'ymaysizlar. Faqat 4-5 ga o'tadigan bo'lsanglar, u narsani men maslahat bermayman. Xo'p, mana buni artib tashlaymiz. Mana уже birinchisi ancha ishladi. Bu endi ikkinchi komponent. Bu ikkinchi komponent nima uchun kerak? Ikkinchi komponent birinchi komponentni qoldirgan gologrammalarni tozalaydi. Mana bu F6 pasta bilan qilinadi. Bu насадка larni sotayotgan joyingizda so'rasangiz bo'ladi. Mashinasi 1 ga, mashinasi 2 ga o'tadi deb u yerda sizlarga maslahat berishadi. Tomini qilayotganinglarda mana bu simni yelkaga tashlab olasizlarda, shunda mana bu kuzovlarini chizmaydi. Endi buni mana artib tashlaymiz. Endi uchinchisi nimaga kerak? Uchinchisi endi yaltillatish kerak. Bu uchinchi komponent M3 mana shu bilan bu mashinaga уже блеск beradi, yaltillatadi. Bo'ldi. Mana endi sizlar o'zinglar bunga bitta baho berasizlar hozir. Manikidagi chiqmaydi-yu, lekin xizmatingizga arziydi. 90% qilsangiz bu уже katta gap. Mashinani qilib bo'lgandan keyin rezultatiga o'zinglar baho berasizlar. Har bitta ko'rsatayotgan narsalarim sinovdan o'tgan. Shuning uchun qo'rqmasdan kuzataveringlar. Hali sizlar bilan dunyoni ishini qilamiz. Biz bilan birga bo'ling.